Bu voqeani muhandis do'stim Muhiddin hikoya qilib bergan edi. Qo'shnim Hakimjon ishdan qaytayotib, qarshisidan kelayotgan Nuroniy Mo'ysafidga "Assalomu alaykum" deb salom berdi. Ammo Mo'ysafid alik olmay, indamay o'tib ketaverdi. Hakimjonning jahli chiqdi. "Voy bu, yana musulmonchilikni da'vo qilganini-chi?" Oyog'ini g'ur tortib turibdi-yu, salomga alik olishni bilmasa, yo burni shunchalik ko'tarilib ketganmi? Endi aslo salom bermaganim bo'lsin. Jahli chiqib, tutoqqon Hakimjon cholning orqasidan ma'lumotlarga ko'mib tashladi. Oradan ko'p o'tmay ana shu Abdurahmon ota bandalikni bajo keltirdi. O'shanda Ramazon oyining oxirgi tahasi edi. Janoza jumaga to'g'ri keldi. Tumonat odam yig'ildi. Marhumni so'nggi manzilga qo'yib kelishdi. Odatga binoan Hakimjon ham el qatori ertasiga Abdurahmon otaning xonadoniga ta'ziya bildirgani bordi. Otaning eshik oldida qo'l qovushtirib turgan o'g'illarga hamdardlik bildirdi. Sabr tiladi. Marhumning to'ng'ich o'g'li padari buzrukvorining odatlari va fazilatlarini xotirlar ekan, gap orasida shunday deb qistirib o'tdi. Keyingi vaqtda otamizning quloqlari ancha og'irlashib, uncha-muncha gapni eshitmaydigan bo'lib qolgan edilar. Shu payt lob etib, Hakimjonning esiga ko'ngilda dog' qoldirgan o'sha salom alik voqiyasi tushdi. Demak, Abdurahmon ota o'shanda salomimni eshitmay o'tib ketgan ekanlar-da. Ta'ziyadan ko'ngli hijil bo'lib qaytgan Hakimjon hasrat bilan "Astag'firulloh" deb yubordi. Aliksiz qoldirilgan salom uchun cholni bilimsiz, nodon, kibrli kimsaga chiqarib, ma'lumot toshlarini nohaq yog'dirganiga nadomatlar chekdi. Axir keksa kishining qulog'i og'irlashib qolishi mumkin-ku. Nahot shunga ham aqlim yetmasa, deya o'zini ancha koydi. Izoh: shaytonning eng katta qopqonlaridan biri yomon gumondir. Tanishimizda bir ko'ngilsiz, bizga yoqmaydigan holatni yoki muomalani ko'rsak, shunda unga uzr berishlikka harakat qilishimiz kerak. Agar shaytonga ergashib yomon gumon qilsa, ustiga katta gunohlarni oladi va tanishlari bilan orasini sovushiga olib keladi. Ey iymon keltirganlar, ko'p gumonlardan chetda bo'linglar, chunki ba'zi gumonlar gunohdir. Hujurot surasi 12-oyat.